Sabzavotlar foydalidir. Nussa, Rara, chiqinglar, ovqatlanamiz. Dasturxon tayyor. Ha, bolajon. Endi ovqatlanamiz. Boshlashdan avval bismillohni aytishni unutmang. Xo'p, oyijon. Bismillahirrohmanirrohim. Sabzavotlarni hammasini yeng, xo'pmi? Ha. Men hozir kelaman. Juda mazali. Pisht-pisht. Akajon. Almashamizmi? Tovug'ingni bermoqchimisan? Sizga ispanog'imni beraman. Siz esa tovug'ingizni. Hechamda. Anta. Sog'lom bo'lishing uchun ismaloq yeyishing kerak, xo'pmi? Rara. Oyijon. Xo'sh, nima qilmoqchi eding, Rara? Haligi men ovqatimga ismaloqdan ko'proq qo'shmoqchi edim. Rostdan ham ko'proq yegin kelyaptimi? Axir hozirgina o'zing menga. Ha, rost. Chunki ismaloq vitaminlarga juda ham boy. Agar bilsangiz. To'g'rimi, oyijon? Alhamdulillah. Ismaloqni yaxshi ko'rar ekansan, qizim. Yeyishingni bir ko'raychi. Ha? Xo'sh, mazali ekanmi? Juda ham mazali ekan. Hazillashyapsanmi? Ismaloq senga rostdan yoqdimi? Yana ismaloq yeyman. Ha, sabzavotlardan ko'proq yeyishing kerak. Ismaloqni qanday foydalari borligini bilasizlarmi? U tanamizni kuchli va sog'lom qiladi, to'g'rimi, oyijon? To'ppa to'g'ri, Nussa. Mevalar va sabzavotlar kabi foydali mahsulotlarni iste'mol qilish haqida Qur'onda ham ko'p zikr qilingan. Mana masalan, An'om surasining 99-oyatida qanday mevalar zikr qilinganini eslay olasanmi, o'g'lim? Barcha turdagi o'simliklar, xurmolar, uzumlar, anorlar. Barakalla, bilimdonim. Ismaloq tarkibidagi vitaminlar tanangiz va miyangiz uchun juda ham foydalidir. Qolaversa, ikkovingizga homilador bo'lgan paytimda ham juda ko'p ismaloq iste'mol qilganman. Voy, shuning uchun juda aqlli qiz ekanman-da. Oyijon, iltimos, bizga har kuni sabzavotlardan pishirib bering. Foydali va vitaminlarga boydan. Albatta, azizam. Hozirgina sabzavotlarni xushlamay o'tirganing bir pasta ularni yoqtirib qoldingmi? Yoki hali ham ismaloqingni tovug'imga almashmoqchimisan? Yo'q. Endi almashmayman. Baribir tovug'ingiz yo'q ekan-ku. Tovug'im. Tovug'im qani? Tovug'im. Tovug'im. Anta! Buni atayin o'xriyman deb saqlayotgandim. Eh, anta, anta. Alloh taolo rizq qilib bergan halol pok narsalardan iste'mol qilish ham ibodatdir. Ushbu multfilm Borloq media buyurtmasiga ko'ra Registon telekanali uchun o'zbek tiliga o'girildi. E'tiboringiz uchun rahmat.